Agar to'xtasa shunday videolar chiqishini istasangiz, videoga like va obuna tugmasini bosishni unutmang va izohlaringizni kommentariyalarga yozishni unutmang. Izohlaringiz biz uchun muhim. Kichkina eski uy tashqarisida dahshatli bo'ron avj olmoqda. Ichkarida esa kichkina bir kampir kichkina chaqaloqni tizzasida tebratmoqda. Chaqaloq kulib, kampir esa unga turli kulgili qiyofalar va ovozlar qilib, uni ovutishga harakat qiladi. Chaqaloq ota-onasi esa kechki vaqt o'tkazish uchun kechki hordiqqa ketgan edi. Endi kampirning o'zi ham biroz dam olishga muhtoj. Kampir deydi: "Mayli, yetarli bo'ldi. Endi ikkalamiz ham ota-onang qaytguncha biroz mizg'ib olamiz." U o'rnidan turib chaqaloqni yaqin atrofdagi xonaga olib kirdi. U bir paytlar bolalar xonasi bo'lganga o'xshaydi, ammo ko'p yillardan beri ishlatilmagan. U bolani beshikka qo'ymoqchi bo'layotganda kuchli shamol esib xonaga kiradi. U bolani joyiga qo'yib, tezda deraza tomon boradi va uni mahkam yopadi. Aftidan deraza tasodifan ozgina ochiq qolgan ekan. Voy sovuq. Lekin buni tuzatish uchun unda kerakli narsa bor. U kichkina shkaf tomon boradi va g'achirlagan eshikni ochadi. Keksa ayol yuqoridagi tokchaga yetishga urinib, qo'li bilan paypaslab qidiradi. Ha, topdim. U yuqoridan bir bolalar adyolini tushirib oladi. Yumshoq, ochiq ko'k rangda, ustiga rang-barang hayvonlar rasmi tushirilgan. U anchadan beri u yerda yotganga o'xshaydi va uni yaxshilab silkitadi. So'ngra beshik tomon qaytadi. Qarachi, nima topdik? Bu sening dadangning adyolchasi. U yana bir bor silkitadi. Mana endi yangidek bo'ldi. U beshik ustiga egilib, kichkina himoyasiz bolani adyolga o'raydi va uning peshonasidan muloyim o'padi. Endi uxlab ol. Onang bilan otang tez orada qaytib keladi va biz ularga qanday yaxshi enaga ekan bu jonini ko'rsatamiz. Shunday emasmi? Shunda men seni doim ko'rib turaman. Kampir chiroqni o'chiradi va xonadan chiqib ketadi. Eshikni esa bir necha santimetr ochiq qoldiradi. U yana divanga qaytib keladi va ustiga o'tiradi. Ammo deyarli darhol chaqaloq yig'lay boshlaydi. U xursinib yana o'rnidan turadi va bolalar xonasiga qaytadi. Nima bo'ldi kichkina azizam, deydi u chiroqni yoqar ekan. Voy yo'q, deya beshik tomon shoshiladi. Sen adyolni tepib tashlabsan, sovqotib ketgansan shekilli. U beshikning og'ridan adyolni olib yana bolani o'rab qo'yadi. Mana endi yaxshi. Kampir xonadan chiqadi va eshikni deyarli yopadi, lekin biroz ochiq qoldiradi. Ammo u ortiga burilib divanga qaytmoqchi bo'lgan zahoti yana yig'i boshlanadi. U yana xursinib eshikni ochadi va xonaga qaytadi. Yana bir bor adyol beshikning oxiriga tiqilib qolgan bo'ladi. Chaqaloq uni yana tepib tashlagan. Yaxshi, adyolni xohlamaysanmi? Mayli unda. U bolani beshikdan ko'tarib oladi va qo'lda tebratadi. U yig'lashdan to'xtaguncha so'ng uni yana beshikka qo'yadi. Mana bo'ldi. Adyolsiz faqat iltimos uxla. Bujon charchadi. Kampir adyolni beshikdan olib chiqib ketadi. U eshikni deyarli yopadi va bu safar hayratlanarli tarzda bola jim qoladi. Kampir yana divanga qaytib keladi va esnashni boshlaydi. Xuddi shu paytda tashqarida shamol kuchayib, qattiq uvillay boshlaydi. Kampir titrab ketadi. U yoniga qaraydi va bolalar adyolni ko'radi. U uni qo'liga olib, ustidagi chiroyli hayvon rasmlariga qaraydi va o'z o'g'li ham kichkina paytda shu adyolga o'ralganini eslaydi. U bu yoqimli xotirdan jilmayadi va adyolni yelkasiga tashlaydi. U divanga suyangan holda orqaga yotadi va ko'zlari og'irlashib borayotganini sezadi. U faqat bir oz dam oladi. U uxlab qolmaydi, faqat dam oladi. Onajon, bu biz qaytdik. Yana bir bor rahmat. Juftlik uyga kirishi bilan ikkalasi ham qichqirib yuboradi, chunki ular kampirni pol ostida yuzi bilan pastga qarab, qon ichirayotgan holda ko'rishadi. Qonning manbai aniq edi. Uning yelkalari va yuqori orqa qismidan go'sht parchalari yulib olingan. Notekis yirtiq teshiklar qolgan. Xuddi u yirtqich hayvon tomonidan tilka pora qilingandek. Kampirga yugurib boradi. Unga yordam berish uchun qo'ldan kelganini qilishga harakat qiladi. Ayol esa bolalar xonasiga yuguradi va chaqaloq beshikda tinchgina uxlab yotganini ko'radi. Ayol bolani ko'tarib oladi. Ko'zlaridan yosh oqayotgan holda va yashash xonasiga qaytadi. U yerda eri o'zining o'lgan onasi yonida tiz cho'kib o'tirgan bo'ladi. Xotin topgan manzaradan shunchalik larzaga tushganki, ular divanda yotgan bolalar adyolini ham payqamaydi. Hayotda insonni sevimli adyoldek bolalarcha naqshlar ayniqsa 2 kilogramdan yengil bo'lgan namunalarda keng tarqalgan. Ya'ni kundalik tilda bolalar adyoli deb ataladigan turlarda. SCP-199 shubhasiz tirik organizm hisoblanadi. Ammo u hayvonmi yoki ehtimol qo'ziqorin koloniyasiga o'xshash narsa ekanligi haqida bahslar mavjud. SCP-199 namunalar harakatlana olmaydi. Ular uzoq vaqt davomida qimirlamay yotadi va oziq moddalarga deyarli muhtoj emas.
Bularga kerak bo'lgan ozgina oziqa asosan oddiy uy changida mavjud bo'lgan organik zarrachalardan olinadi. Masalan, hayvon tuklari va inson terisining o'lik hujayralari. Adyol yuzasi bo'ylab tarqalgan juda mayda og'izga o'xshash filtrlovchi tuzilmalar mavjud bo'lib, ular ozuqa zarrachalarini kutib turadi. Bu jihatdan u dengiz tubida yashovchi gubkaga o'xshaydi. SCP-99 shu holatda ancha vaqt yashay oladi. Tuzilmalar mavjud bo'lib, ular ozuqa zarrachalarini kutib turadi. Bu jihatdan u dengiz tubida yashovchi gubkaga o'xshaydi. SCP-99 shu holatda ancha vaqt yashay oladi. Ammo agar SCP-99 uzoq vaqt davomida ozuqa manbasidan mahrum bo'lsa, masalan, u yopiq shkaf yoki tortma ichiga joylashtirilsa, bu holda u ma'lum jismoniy o'zgarishlarni boshdan kechira boshlaydi. Natijada u o'zining yirtqich shakliga o'tadi. Bu o'zgarishlar oddiy kuzatishda darhol sezilmaydi va adyoldagi ko'plab filtr og'izchalar bitta katta og'izga aylanishdan iborat bo'ladi. Bu og'iz bir nechta qatorda joylashgan nihoyatda o'tkir tishlar bilan qoplangan bo'ladi. Shuningdek, adyolning matoga o'xshash tuzilmasi ichida yangi turdagi to'qima paydo bo'ladi. U mushakka o'xshash bo'lib, siqarish va siqish qobiliyatiga ega bo'ladi. Metamorfoz jarayoni yakunlangach, SCP-99 o'z o'ljasini kutib yotadi. U kimdir uni ustiga yopishini yoki tanasiga o'rab olishini kutadi. Bunday holat yuz bersa, u shoshilmaydi va odatda o'lja to'liq uxlab qolguncha kutadi. Jabrlanuvchining uxlab qolganini aniqlagach, uning oziqlanish bosqichi boshlanadi. Adyol o'zida hosil bo'lgan mushakka o'xshash tuzilma yordamida o'ljani mahkam siqib ushlab turadi va tishlar to'la katta og'izni ochadi. U o'z o'ljasini tishlay boshlaydi. Bir necha kilogrammgacha bo'lgan go'sht, suyak va boshqa organik moddalarni yulib olib yutadi va ularni tezda suyuq massaga aylantirib butun tanasi bo'ylab tarqatadi. Bu jarohatli va nihoyatda zo'ravon jarayon deyarli har doim jabrlanuvchining qon yo'qotishdan o'lishiga olib keladi. Hujumdan so'ng 10 daqiqa ichida SCP-99 dagi og'iz butunlay yana so'rilib ketadi va u yana oddiy kundalik adyol ko'rinishiga qaytadi. Faqat uning og'irligi sirli ravishda bir necha kilogrammga ortgan bo'ladi. Hujumdan so'ng 40 daqiqa o'tgach, uning ichki hazm qilish tizimi ham yana dastlabki holatiga qaytadi. Ya'ni bitta katta hazm yo'li yana ko'plab mayda filtr og'izchalarga aylantiriladi. Shu bilan u yana passiv filtr orqali oziqlanadigan holatga qaytadi. SCP-99 har qanday issiqqonli hayvonlar bilan oziqlanishdan mamnun, shu jumladan odamlar bilan ham, lekin u sovuqqonli hayvonlarga yoki jonsiz buyumlarga umuman qiziqmaydi. Shundan kelib chiqadiki, uning ichki tizimi faqat teginish va issiqlikka asoslangan bo'lishi mumkin. Ya'ni u o'zini potensial o'lja o'rab olganini shular orqali aniqlaydi. SCP-99 ning yana bir g'alati jihati shundaki, u g'unchalash, pudding orqali ko'payadi. Bu esa yassiz chuvalchanglar va marjonlarga o'xshaydi. U yetarlicha ozuqa yutib, massasi oshgach, bu sekin filtr orqali oziqlanish bilan ham yoki tez yirtqich bosqich orqali ham bo'lishi mumkin. U yamoqli adyolga o'xshash ko'rinishga kira boshlaydi. Bir necha hafta davomida shu yamoqlardan biri shishib chiqadi va asta-sekin asosiy adyoldan ajralib chiqadi. Bu yangi kichikroq nusxa dastlab salfetkaga yoki kichik yostiqchaga o'xshaydi. Keyin esa u ham oziqlanib o'sishni boshlaydi. Yangi nusxa o'z ota-onasining mukammal kloni bo'ladi. Har jihatdan aynan bir xil va oxir-oqibat xuddi shunday o'lchamga yetib, o'zining ko'payish jarayonini boshlaydi. SCP-99 ning to'liq yetilishiga qancha vaqt ketishi aniq emas, lekin hozirgi eng yaxshi taxminlarga ko'ra, agar u faqat filtr orqali oziqlansa, har 50-60 yilda bir marta ko'payadi. SCP-99 namunalarining yer bo'ylab tarqalishi juda keng. Afsuski, tabiatda yana qancha mavjudligi noma'lum, chunki ularni aniqlash juda qiyin. Ishonchli usullardan biri genetik tekshiruv hisoblanadi. Agar biror namunasi topilsa, u darhol yo'q qilinishi kerak, chunki fond allaqachon tadqiqot uchun yetarli miqdorda namunaga ega. SCP-99 Eclipse klassiga kiradi va har bir nusxasi alohida biocontainment kamerada Biosite 66 da saqlanadi. Ularni filtr holatda ushlab turish uchun D-klass xodimlar yotoqxonasidan yig'ilgan chang muntazam ravishda adyollar ustiga sepib turiladi, lekin faqat ularning o'lchami oshib ketmasligi va ko'payib ketmasligi uchun yetarli darajada. Agar ularning saqlash joylarida kichik mato buyumlar paydo bo'lsa, ular darhol olib tashlanib alohida saqlanishi kerak. SCP-99 fonddagi matoga o'xshash yagona yirtqich mavjudot emas. Masalan, SCP-1626 bu katta kulrang hudi bo'lib, uni kiygan odam ichiga tollarni yuboradi bilan bog'liqlik ehtimoli ustida tadqiqotlar olib borilmoqda. Endi esa Dr. Bob fayllardan yana bir yozuvni tomosha qiling. Masalan, SCP-1051 Nevadadan kelib chiqqan hayrotabiiy mavjudot. U ham o'ziga xos oziqlanish usuliga ega va albatta obuna bo'lishni hamda bildirishnomalarni o'qishni unutmang. Shunda SCP tashkilotining maxfiy arxivlaridagi birorta ham anomal holatni o'tkazib yubormaysiz.